Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimizning ashaddiy obunachilari, bizni muntazam kuzatib kelyapti turgan aka ukalar. Qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunda yirik gigant bo'g'oz ishqibozlari. Akalar, videoni o'tkazmay oxirigacha ko'rib turinglar. Bugun sizlar uchun inshaalloh maxsus video bo'ladi. Akalar, bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab, kanalda yangilar obuna bo'lib turasizlar. Kanalimiz yangi, akalar. Qo'llab-quvvatlab bersalaring, sizlar uchun yaxshi-yaxshi videolardan chiqarishda biz to'xtamaymiz, akalar. Mana bundaqalardan kelgan bugungi. Bugun 2026-yil hafta kuniga yakshanba, dam olish kuni, 8-fevral, akalar. Video съёмка larimizni Namangan viloyati, Namangan tuman, arzonchilar o'ptimchilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on kelganmiz. Bugungi narxlarni o'ylanmasdan tushib beraman deb chaqirgan akamizni oldiga kelganmiz. Xudo xolasa, bularni ma'lumotni sekin o'tkazib o'taveramiz. Mana shu Ahmad Ali akamizni xonadonlaridan. Aka, charchamang. O'zi yaxshimi? Sizga olib turibsizmi? Ha, rahmat. Olib kelib oldingiz qo'ylarni. Oldik. Xudo xohlasa, o'sha Qirg'iziston, Bishkek bo'g'ozlaridan keldi. Yirik. Yaxshilardan kelibdi bugungi, aka. Bo'g'ozlaridan keldi. Narx sindirasizmi bugun? Sindiramiz. Necha partiya qo'y chiqadi, aka? Bir partiya mana shu. Bir ikki partiya qo'y chiqadi. Bir partiya chiqaramiz. Bir partiya chiqadi. Ha, Narxni sindirasiz. sindiramiz. Boshladikmi? Boshladik. Xo'p, akalar, yirik bo'g'ozlaridan kelgan ekan, buni ma'lumotini mana shu akamizni yordamida sekin berib o'taveramiz. Xo'p, birinchi partiyaga nechta, aka, soni? Soni 8 dona, Baramjon. 8 dona, ozgina, sozgina, lekin o'ta любитель lardan kelibdi bugungi, aka. Buni qachon yetib keldi, aka, bular? Bular kecha kelgan kechqurun. Kecha kechqurun kelgan, yevishlari sinovdan o'tgan, aka, muammosi yo'q. Xudo xohlasa, 10 kun sinab olishaveradi. 10 kun sinov muddati ham bor. 10 kun sinov muddati bor. 10 kun sinov muddati ham bor ekan, akalar, uyga olib borib baqinglar, mazza qilasizlar. Mana shu akamizga rahmatini aytasizlar. Biz yelin tashlab qolibdi qo'ylarni hammasi. Qonlari ham Xudo xohlasa, bir hafta 10 kunda tug'ib beradi, Xudo xohlasa. Aka, bularda yoshoyligi nima deymiz? Yosh oyligi ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz. O'sha ikki tish, to'rt tish, olti tish. 4 tish, 6 tish, lekin ayda-bayda yo'g'idan, akalar, ko'ringlar, videoda uzoqdan olinyapti. Ko'rib turibsizlar, qo'ylarni bo'yini nechiga beramiz, aka? Bo'yi 85 plyus, 90 plyusi ham bor, 85 plyusga olish. Mana 90 dan ham baland bo'lsa kerak mana shu qo'y, ha? Ha, yirik. Ko'rib turibsizlar. 85 plyusga olaverasizlar, akalar. Soni 8 dona. Telefon qilasizlar, ishlaring bitadi. Hammaga qiziq joy, aka, buni narxida-ta. Nima deymiz narxini? Narxini So'mdamish qilib, dollarda emasmi? Yo'q, so'mda. Kelishtirib berasiz obunachilarga. Oldi, kelishtiramiz, sindiramiz dedik, sindiramiz. Sindirasiz, aka. Kanalimiz yangi, o'zingiz ham bilasiz, aka. Qo'llab-quvvatlab, like bosib turishadi. Necha puldan qilib beramiz? Jonivorlar, qaranglar. Qarang kanaliga. Mana uni olib baqinglar, tushlarini qaranglar, akalar. Bittadan like arzisa, akalar, qo'llab-quvvatlab, olmasangiz ham like bosib turinglar, akalar. Hammaga nasib qilsin, like bosgan akalarimizga, mana shu videoni ko'ryapti turgan hoji bobolarimizga, hoji onalarimizga nasib qilsin mana shunaqa qo'ylardan baqish. Xudo xohlasa, yaqin bu yoq. Ko'rib turibsizlar. Necha pul deymiz, aka? 8 tasini bir joyga olaman degan akalarimizga. Ozgina o'zi qo'yimiz ozgina. Hop, Pulini ham o'sha yopishtirib, ozgina xayri bilan aytaman, bitta aytaman. 10 million deyavermang, aka. Yo'q. 8 milliondan Toshkentgacha доставка si ichida qilib yetkazib beramiz. 8 milliondan, oxiri 8 milliondan qilib beramiz. 8 milliondan bo'lari ketaveradi, aka, Toshkentgacha доставка si. Lekin, akalar, yirik varianti. 90 plyusligi ham bor ichida. Mana shu ham 90 plyus bor. Mana qo'ydi, qaranglar, akalar. Haqiqiy haligi nima deydi? Великан i kelibdi, qo'ydi, aka, bugungi. Qo'ydi oldi, to'shlarni ham olib qo'ying. Ko'rib turibsizlar. Akamizni ham kuchi arang yetyapti, to'g'risi mana. Otimi debman buni, to'shlarini ko'rib, to'shini qaranglar, akalar. Bitta qo'yib yuboringchi, aka. Meni yursa ham bo'laveradi. Qaranglar. Yerni ham o'sha qimillatib yuboradigan variantlardan kelibdi. Xo'p, 8 milliondan bo'lishimi, aka, oxiri? Доставка qaygacha? Ozgina sunnatiga o'tib beramiz. Akalar, o'tib beradigan yeri bor. Yopishtirib aytib qo'yganlar. Qaygacha доставка, aka? Доставка Toshkentgacha. Toshkentgacha Vodiyga yetkazib berasiz. Toshkentgacha yetkazib beramiz. Tanlab olaman desa telefondami, aka? Plyus minusi bor. Plyus minus bor. Aloqaga chiqqan akalarimizni, ukalarimizni, hoji bolalarimizni ishi bitadi. Olinglar, boqinglar, mana shu akamizga rahmatini aytinglar. Hammasi sog'lom kelishgan variantlardan. Yana bormi, aka, qo'y? Yana bor. Ikkinchi partiyaga o'taveramiz, kuzatib turasizlar, akalar. Hop, akalar, ikkinchi partiyaga ham soni 4 dona chiroyli variantlardan chiqdi. Yaxshilardan ekan, aka, bular ham. Bu ham zo'r, aka. Baramjon. Birga kelganmi lomni, aka? Birga kelgan. Dumbara zirzani qaranglar, akalar, like arzisa, likeni gumbillatib mixlab turasiz. Bugun buni narxi sizlar uchun aksiya bo'ladi, xudo xohlasa, akalar. Soni 4 dona, aka. Yoshayligini nima deymiz, aka, bularni? Yosh. Shaylaga o'sha 4 tish, 6 tish, ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz bular. 4 tish, 6 tish ekan akalar. Hali yosh, kelajagi bor. Mana u ham zo'r qo'y ekan lekin. Qaranglar, kam dumbayu, lekin suyagi o'ta yirik variantlardan ekan. Ko'rib turibsizlar, hammasi yaxshi holatda. Bo'yini nechiga berib yuboramiz aka buni? 80 plus olishaversin. Oramizda. 80 plus olaverasizlar akalar. 80 dan past qo'y yo'q. Mana o'zi 85 ham chiqsa kerak. Ko'rib turibsizlar, suyagi katta qo'y. 80 plusga olaverasizlar akalar. Mana hammasi chiroyli holatda. Narxi nima deymiz aka buni? Narxini 74 dan berib turibmiz, Bahramjon. 7 million 400 dan. Ha, 7 million 400 dan. Aka, bismillahirrohmanirrohim. 100 mingni o'tib berasiz buni. 74 dan yaxshi, Bahramjon. 7 million 300 mingdan xursand bo'lib Toshkentgacha ham доставка si qilib beraman akalar. Duo qilib qo'yishadi siz Siz obunachilar. obunachilaringizga berdim 73 dan. Barakasini bersin. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. 7 million 300 ming so'mdan доставка si Toshkentgacha vodiy bo'ylab yetkazib beriladi. Hop, tanlab olaman deyishganga telefon qilasizlar, akamiz ishlarni bitirib beradi. Akalar, laykni mixlab ketinglar shaytiga. Kanalimiz yangi, sizlar qo'llab-quvvatlashlaring asosida kanalimizni inshaalloh yurgizib beramiz akalar. Telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqib ishlaring bitadi. Akalar, oxirgi partiyaga seleksiya yo'nalishiga baqaman degan akalarimizga tavsiya qiladigan sortlaridan akalar. Ayda bayda yo'g'idan ko'rib turibsizlar. Qo'zim aka bilan holatiga akalar ko'rib turibsizlar, dumba разрез, горбонос, quloq tashlash hamma joyi kelgan. To'shlariga ham bittadan e'tibor berib qo'yinglar. Qo'ydi qaranglar, haqiqiy tozalardan kelgan ekan. Aka, bugun buni obunachilarga berayotgansizda xolos. O'zimga olgandim, obunachilarga beraman. Obunachilarga ulashadilar mana shu akamiz. Ko'rib turibsizlar, qo'ylarni holati ideal holatda akalar. Xolosa, yosh oyligi nima deymiz aka buni? Oyligi 9-10 oylik atrofida. Tish yorishga kelmagan hali, tish yormagan. Qo'zi hali. Ikkalasi o'zi Ikkalasi ham bitta qo'zi bo'ladigan ekan. holatda. Bo'yini nechiga berib beramiz aka buni? Bo'yi bittasi 80 plus, bu yer kattasi 85 plus, Bahramjon. Akalar, mana shu 85 ekan. Narigisi 80 plus ekan. Olinglar, boqinglar, sovliqqa qo'shib tejaversalaringda xolosa yaxshi effekt beradi. Bolasini olaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. O'zlaringdan seleksiya chiqarib boqaverasizlar akalar. Xotirjam yaxshi daromad olsalaring bo'ladi. Nechi pul deymiz aka buni? 15 deyapmiz, Bahramjon. 7,5 milliondan. 7,5 million. 15 million. 15 million. Aka, so'nggi partiya ya bu. Oxirgisi. Oxirida bitta chiroyli qilib obunachilar duosini oling oxirida aka. Bitta men so'ramay, bitta narx ayting aka, tortishmaylik. Aytib so'ramaysiz. Bo'ladiganini aytib qo'yaman. 14,5 ga obunachilaringizga. 500 ming o'tib berasiz, 500 ming 250 mingdan. Ha. Barakasini bersin. Akalar, 500 ming so'm orqaga o'tib beradilar, minusi bor. 14,5 million so'mga olaverasizlar. 7 million 250 ming so'mdan akalar donasini olaverasizlar, lekin arzon bo'ldi. Bularga boshqa misol bizning kanalimiz endi yangi, katta-katta blogerlar, boshqalar men ham kuzatib boraman-da aka. Dollarda ham chiqaryapti bunaqa qo'ylarni. Siz yaxshi so'mda chiqardingiz, obunachilar maza qilsin bugun haqiqiy olib rahmatini aytsin sizga. Bu so'nggi partiyamizmi? Oxirgisi, Bahramjon. Доставка qayergacha aka? Доставка Toshkentgacha. Доставка si Toshkentgacha akalar. Olinglar, boqinglar mana shu akamizga rahmatini aytinglar. Yana mana shunaqa arzon-arzon yaxshi qo'ylardan olib kelasiz aka endi. Beramiz xudo xohlasa. Kanalda ham mana videolar boshlab oldik aka. Ha, kanalni yuritamiz astoydil Endi xudo xohlasa. oxirigacha hamjihatlikda ishlaymiz aka. Ha, obuna bo'lib otangga rahmat deb qo'yishsa yana ham xayrini qilib beramiz. Aka, barakasini bersin, olganga ham, sotganga ham. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar, bu so'nggi partiyamiz. Videoda oxirida like bosib, qo'llab-quvvatlab, kanalda yangi obuna bo'lib turasizlar. Biz sizlar uchun video hozir qilishda charchamaymiz.